Ya, assalomu alaykum. Bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar, ishlar bilan charchamaygina yuribsizlarmi? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa yurib, движения larni qilib, xullas jigarlar, bugun sizlar bilan mana shu geyimiz, ya'ni ko'rib turganinglardek, DBBet kontorasida bir balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. DBBet букмекерский ilovasida albatta o'zinglar videolarimizni kuzatib, videolarimiz yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like tugmasini bosib, kanalimizga esa obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bundanda zo'r videolarimiz hali oldinda. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalimizni esa kuzatishda davom etinglar. Bundanda zo'r videolarimiz hali oldinda bolalar. Albatta kanalga obuna bo'lib, kanalni kuzatishda davom etinglar. Qani bo'lmasa DBBetda bugun kattaroq summa, o'rtacha summada o'ynab ko'ramiz, chunki kecha kam summada o'ynagan edik. Shuning uchun ozgina bugun kattaroq summada eski strategiya bo'yicha, ya'ni 1 va 2 koeffitsient orasidagi koeffitsient tushganda ko'taradigan strategiya bo'yicha bugun harakat qilib ko'ramiz, do'stlar. Давай. Mana shu DBBet kontorasi kimga kerak bo'lsa, mana shu video kommentariyasida dasturlar kanali ссылка si bor. Agar topa olmasanglar, kecha chiqqan videolarimizni kommentariyasida ham Telegram, ham dasturlar kanalimizning ссылка sini qoldirib ketamiz. Albatta o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Любой bitta bukmekerni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini o'tib yuklab olsanglar bo'ladi, jigarlar. Davom etamiz. 03 yana. Yana davom etamiz. Давай. Yaxshi yana. Давай. 05. Yana. Davom etamiz. Bir. Shu birdan keyin bolalar ko'tarib ko'raman. Давай. Yaxshi, 3 koeffitsient. Voy, бля, 8 u. Voy, dahshat. Necha x berdi? 8, 9 2 koeffitsient. Yo-mayo. 3300 ketdi. Бля, gap yo'q, boshlanishdan уже 9 2 koeffitsient beryapti. Yaxshi, lekin gap yo'q. Davom etamiz yana. Давай. Yana davom etamiz. 03 stavka 09. Давай. 06 yana davom etamiz. 1.5. Ko'taramiz avvalda shundan keyin давай. 450 dan qani? Yaxshi yutib berarmikin? 201. Бля, 201 ham beradimi? Balsi, бля. Ber kattaroq koeffitsient. 5 koeffitsient 4.5 million. Yaxshi. Tushamiz bolalar. 3400 dan ketdi bolalar. Davom etamiz. Qani? Voy, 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 yaxshi beryapti lekin bolalar. DBBet букмекерский ilova. DBBet bilasizlar bo'ldi menga eng zo'r bukmeker edi. Hozir ham o'shanaqa bukmekerlar qatorida turadi. Yaxshi beradi, pul chiqarish oson, kirgizish umuman qiyin joyi yo'q. Balkim kimdirlarga yoqmas, lekin shaxsan menga yoqadi mana shu bukmeker bolalar. Zo'r kontoracha. Ko'tinaveradi. 108, 201 yana davom etamiz. Давай. 06. Yana davom etamiz. Yaxshi. Ketdi. 05. 1.5. Ko'tarib ko'ramiz bolalar shundan keyin, давай. 550 mingdan. Mana 1 koeffitsient. 550 0 3. Mana bir kattaroq koeffitsiyentdan ham ber. 3. 4 koeffitsient yaxshi. Oxirigacha ber. Yaxshi, 7 million. Tushamiz. 3500 ketdi. Davom etamiz. Yana stavka 03. Yana 05. До конца. Ketdi. 5 koeffitsient. Давай. Yana. Yaxshi. Olmas, davom etamiz yana. Ketdi. 0.5. Kattaroq koeffitsient kerak-da, блядь. Давай. 7, oy, бля. 108. Davom etamiz yana 0.6. Yaxshi. Давай. Agar bir kattaroq koeffitsiyentchadan qani. 3.5. Давай. 2. 2, 3. 2, 3 yana. 0.3 yana. Ko'ramiz yana. La bitta kattaroq koeffitsient kerak edi, bo'ldi. Yaxshi 5 koeffitsient. Voy, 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 normal. Bitta tushib olaylik. 3600 ketdi. Yaxshi. 9. 7. 2x. Давай. 0.5. 9. Yaxshi. Давай. 4. 4dan keyin bo'ladi 750 mingdan. Давай. 50 mingdan. Yaxshi, yana qolgacha. Voy, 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 kelsin beribdi-yu. Voy, молодец, мужик, gap yo'q, gap yo'q. Oralaringizda jigarlar bonusga qiziqadiganlar bo'lsa, bonus olish uchun mana shu DBBet kontorasidan Legend 23 promokodi orqali yangi akkaunt ochish davomida promokod degan joyga Legend 23 promokodini yozib qoldirasizlar. Hisobinglarni to'ldirasizlar va sizlar birinchi qilayotgan depozitinglar uchun $500 dan $1800 gacha bonus, undan tashqari promobal, promo cashback 30% gacha cashback bonuslar berib boriladi. Bu faqat любой kontora bo'lar, farqi yo'q. Faqat Legend 23 promokodidan ro'yxatdan o'tilgan akkauntlar uchun jigarlar. 1-1. Albatta shu 1-1dan keyin ham bir ko'tarib ko'ramiz. Shuning uchun o'tinglar, Mospet bo'ladimi, Linebet bo'ladimi, qaysi bookmaker bo'lishidan qat'iy nazar Legend 23 promokodini yozib qoldirib, birinchi qilayotgan depozitinglar uchun albatta bolalar bonuslarni qo'lga kiritib olishinglar mumkin bolalar. Давай 850 dan 1.6 koeffitsient. Yaxshi, yana davom etamiz. Voy, yana 10 koeffitsient. Voy, бля. Voy, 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 buni qaranglar. Ana buni yutuqlar desa bo'ladi jigarlar. Gap yo'q. 30 million qilamiz. Shu bilan skromni to'xtatamiz jigarlar. Shu bilan yakunlaymiz. Qani davay. Davay. O'tinglar bolalar, gazini bosinglar. Agar kupon, stavka, одиночкаlar kimga kerak bo'lsa, bizani Telegram kanalda kupon, stavka har kuni tekinga tashlanadi va Telegram kanalning ссылкasi mana shu video kommentariyasida qoldiramiz. O'tib Telegram kanalga obuna bo'lib, kupon stavkalarni 100% tekinga olishinglar mumkin. Barchasi tekin, umuman pulga sotilmaydi bolalar. 100% tekin. Undan tashqari bolalar, dasturlar kanalining ham ссылкasi mana shu video kommentariyasida. Albatta o'tib dasturlar kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. 05. Yaxshi. Dasturlar kanalimizga ham obuna bo'lib, albatta o'sha kuponlarga, stavkalarga, одиночкаlarga tikib balansinglarni oshirib olishinglar mumkin do'stlar. 9. 05. 08. 08. Давай. 05. 1. Shuning uchun o'tinglar, любой kontoradan o'tib, bolalar Olishinglar mumkin. Agar dasturlar kanalida ham bolalar yangi chiqqan JVSP Bet degan bukmekerni eshitganlar bo'lsa, o'sha kontorani ham eng so'nggi versiyasi bizani dasturlar kanalida bor. 108, voy voy voy, 608. Bemalol o'tib dasturlar kanalimizdan mana shu DBBet, LineBet, MelBet bukmekerlarni eng so'nggi versiyasini olasiz. Telegram kanalimizdan esa kuponlarni olasizlar. 1-2. Shu 1-2dan keyin bitta ko'tarib ko'raylik. Давай, jigarlar. Bitta yaxshi koeffitsient ber, qani. Давай. 950 dan 508. Voy, dahshat. Yana bitta shunaqa koeffitsient ber, shu bilan yakunlayman. Давай. Qani, мужик, bera qolgin. Voy, блядь, сука, ber. 2 koeffitsient. Xafa qiladi odamni. 4 koeffitsient. Давай. Oh, бля, пидорас. Давай. Qani? Voy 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 voy, dahshat bo'ldi, bolalar. Просто gapga, so'zga hojat yo'q. Mana ko'tini ayron o'sha amini vayron qilib va shu yerda videoni yakunlash vaqti keldi. Bo'lmasa, bolalar, videoni shu yerda yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa, layk, подписка esdan chiqmasin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga omad, bolalar. Sog' omon bo'linglar.